Hozirgi BMF chempioni Justin Gaethje UFC 300da oktagonga qaytadi. Gaethjening raqibi uning hamyurti Max Holloway bo'ladi. Islam va Gaethjening menejeri bir tomonni tanladi. Gaethjega allaqachon boshqa raqib berildi va Gaethje Islam Makhachevni jangga chaqirmoqda. Islam Gaethjega ehtiyot bo'lishini ta'kidlab javob berdi. Video davomida barcha yangiliklar haqida batafsil bilib olasiz. Demak, biz boshladik. O'z omadingizni sinab ko'rmoqchi bo'lsangiz, omad silkasi videosidagi kommentariyada bo'ladi. Agarda ro'yxatdan o'tayotib, tahlil MMA promo kodini tersangiz, 1 dollar gamblingiz uchun homilarimiz tomonidan naqd 2 million 600 ming so'm bonus pulini taqdim etishadi. Hammaga omad, biz esa davom etamiz. Gaethje Makhachev bilan jangni kutishga tayyor. Ammo unga qarshi chiqqan bitta yigit bor edi, u Max Holloway. Agar biz UFC 300 kartasini ko'rib chiqsak, men sizga oldindan aytaman, Justin Gaethje va Max Holloway jangini biz tez orada e'lon qilamiz, dedi Chael Sonnen. Oldinroq Gaethjening menejeri Ali Abdulaziz jangning ehtimoliy tashkil etilishi haqida gapirgandi. 35 yoshli Justin Gaethje Rafael Fiziyevni yo'q qilib, Dustin Poirierni nokautga uchratib, 2 jangdan iborat g'alabali seriyani davom ettirmoqda. Eslatib o'taman, UFC 300 turniri 13 aprel kuni T-Mobile Arena'da bo'lib o'tadi. Jang yaxshi, lekin BMF kamarisiz yaxshiroq bo'lardi. Aks holda bu kamarning ma'nosi yo'qoladi. Gaethje kuchli va taktikasi tufayli g'alaba qozonish kerak. Balki u birinchi bo'lib Max'ni nokautga uchratar. Bu mening shaxsiy fikrim. Islam va Gaethjening menejeri Ali Abdulaziz o'z jangchilari o'rtasidagi potensial jangda kimni qo'llab-quvvatlash haqida gapirdi. Uning gaplari: Makhachev va Gaethje, bu jangni keyinroq tashkil qilamiz. Justin, sen Islam bilan jang qilganingdan keyin hech qachon avvalgidek bo'la olmaysan. Shuni unutma, deb yozdi Ali Abdulaziz. Demak, Ali Abdulaziz Islam va Gaethjening menejeri hisoblanadi. Ali Abdulaziz Islam tomonda. UFC chempioni Islam Makhachev oxirgi marta 2 oy oldin Aleksandr Volkanovskiyni 1 raundda yo'q nokautga uchratgan va Justin Gaethje shu yilning iyul oyida chempionlik unvoniga asosiy nomzodlardan biriga aylangan edi. Biroq Islamning eng asosiy raqibi Charles Oliveira bo'lib qolmoqda. U oktyabr oyida mashg'ulotlarda jiddiy shikastlanganidan so'ng Islam bilan revansh jangini tark etgandi. Shu bilan birga Makhachevning o'zi ham yarim yengil vazn toifasida Leon Edwards bilan jang qilish umidida. Men hech qanday raqobatni ko'rmayapman. Islam Gaethjeni parterga oladi va tugatadi. Islam oyoqlari jarohatlanishiga yo'l qo'ymaydi. Bu MMA har doim imkoniyat bor, shunchaki aslida Habib Gaethje jangi takrorlanadi. Makhachev uni yiqitadi va 2-3 raundda jang tugaydi. Justin Gaethje divizionning amaldagi chempioni Islam Makhachevga qarshi jang qilmoqchi, uning gaplari: Qo'ng'iroqni kutyapman. Dana White, UFC, men tayyorman. Keling, kimning oyoq zarbasi yaxshiroq ekanligini ko'ramiz. Oliveira'da imkoniyat bor edi va u qasos ola olmadi. Shunday vaziyat, deb yozdi amerikalik ijtimoiy tarmoqda UFC rahbariyati va Islamga murojaat qilib. Islamning so'zlariga ko'ra, u navbatdagi jangini 9 mart kuni Miami'da o'tkazmoqchi. Agar Justin yaxshiroq kurash olib borganida, ehtimol uning g'alaba qozonish imkoniyati yaxshiroq bo'lardi. Ammo hozircha Dog'iston kurashi ustunlik qilmoqda. Islam Makhachev esa Justin Gaethjening bayonotini e'tiborsiz qoldirmadi. U tashkilotdan unga chempionlik imkoniyatini berishni so'radi. Shuningdek, kim boshqa tepishda yaxshiroq ekanligini tekshirishga taklif qildi. Uning gaplari: "Men tepishdan ko'ra ko'proq narsani qila olaman. Ehtiyot bo'l, Gaethje", deb yozdi Makhachev ijtimoiy tarmoqda amerikalikning bayonotiga izoh berib. Endi mavzuga oydinlik kiritamiz. Islam Volkanovskiyni aynan tepib nokautga uchratgandi. Justin Gaethje Dustin Poirierni 2 raundda nokautga uchratib, chempionlik uchun asosiy da'vogarlardan biriga aylandi. Shu bilan birga ikkala jangchi ham raqiblarini boshiga tepish bilan samarali zarba berishdi va janglarni yerda yakuniy harakatlar bilan tugatishdi. Aynan gap shu yerda edi. Ushbu ehtimoliy jang haqidagi fikrlaringizni kommentariyada yozib qo'ying. Bugungi qisqacha tezkor yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosib qo'ying. Keyingi roliklarimizda ko'rishguncha barchangizga xayr.